Bilasizlar, bu sezon Sektor Ultimate Royale'da top 1 ga chiqib, birozdan keyin qolib qoldi. Maksimal videoni tarqating va like bosib qo'ying, ko'proq odam ko'rsin. Video oxirida esa sizga sovg'am ham bor. Xullas, bu sezon Sektor pastdan yuqori ko'tarilib, top 1 ga chiqdi va top 1 ga chiqqaniga 2 kun bo'lmasidan ban olib ketdi. Va undan keyin esa yaqinda Marokko degani ham bor edi, pastdan yuqoriga ko'tarilib bordi va nihoyat top 1 ga chiqqandan keyin esa ertasiga ban olib, u ham yo'qolib qoldi. Va o'tgan sezon esa Tofan Erondan o'tib top 1 ga chiqqanda u ham ban olib yo'qolib qolgandi. Xullas, kim Erondan o'tib ketsa top 1 ga, hammasi ban olib ketyapti. Faqat top 1 da kim bo'lsa ham ban oladi, faqat Eron ban olmaydi. Bu tasodifmi yoki atayin qilingan narsami? Ha, bu atayin qilingan narsa. Biz ham banga ban bilan javob qaytarishimiz kerak. Bu safar aktiv ko'tarilgan tarzda bo'lishimiz kerak. YouTube kanalimga qanday ban berish bo'yicha video qilganman. Kirib bemalol ko'rsangiz bo'ladi. YouTube kanalimni Shohidek bot yozsangiz chiqib keladi yoki o'zingiz qanaqadir ban berishni bilsangiz, albatta berishingiz mumkin bo'ladi. Va video oxirida sovg'am bor.